Qarang, birdaniga 3 xil LG ko'rsataman. Mayli, 4-chisini ham qo'shib qo'yamiz. 4 xil LG ko'rsataman. Xo'p, bu LG'miz. Bu yoqda mana modellari A2+ ekonom klassda ishlaydi. 245 kWh rasxodi, 234 litr xolodilniy, 107 litr morosilka bo'ladi. Ovoz balandligi 36 desibel. Xo'p, sensor tablodan bemalol boshqarsa bo'ladi. Wi-Fi upravleniya bor, telefondan boshqariladi. Xo'p, inverter motori smart inverter bo'ladi. Motoriga 10 yil, o'ziga bo'lsa 3 yil garantiya beriladi. Tepa xolodilniy. Xuddi shunaqa holatda keng. Xo'p, 1-2 общий ikkita nolavoy zona, 3 ta polka mahsulot qo'yish uchun yonboshdan shunaqa polkalari bor. Morosilkamiz pastda bo'ladi, 3 ta polkali, ichlari ham chuqur ancha. Xo'p, bu xolodilnigimizning narxi 8.100.000 ming so'm. Keyingi LG'mizga o'tamiz. Xo'p, bunimizni oldida ko'rsangiz tablosi yo'q. Bu modelimizni 309 kWh rasxod bor, 234 litr xolodilniy, 107 litr morosilka, 36 desibel ovoz balandligi. Xo'p, ko'rsatib bo'laveradi yonboshlari. Shunaqa polkali bo'ladi. Общий ichida 1, 2, 3, 4 ta polka, bitta nolavoy zona, past morosilniy bo'ladi. Shunaqa holatda bo'ladi. Bunimizga ham 3 yil 10 yil motoriga garantiya beriladi servisdan. Xo'p, bunimizning narxini 7.700.000 so'mga qilib beramiz. Xo'p, keyingi xolodilnigimiz bu ham LG dan yangi modeli. Modellarni bu yerda ko'raverasizlar. Litr ham kattaroq, 459. Xo'p, 263 kWh rasxod, ancha ekonomik, 220 litr xolodilniy, 113 litr morosilka, 35 desibel, ovozi ham pasaytirilgan. Past holatda ishlab beradi. Bu yerda sensor tablodan bemalol boshqaraverasiz. Wi-Fi upravleniya bor. Xo'p, pishloq, baliq, go'sht mahsulotini отдельный saqlash uchun graduslar qo'shilgan bo'laveradi. Inverter motoriga 10 yil, o'ziga bo'lsa 3 yil servisdan garantiya beriladi. Xo'p, bu xolodilnigimizning ichki ko'rinishi bo'ladi. Yonbosh shunaqa 3 ta polka, bu yerda 2 ta nolavoy zona. Xo'p, bu yerda shunaqa surilib chiqadigan отдельный tortmali qo'yadigan anaqamiz bo'ladi, podushkasi. Bu yerda suvlar qo'ygani ham отдельный polka qilingan. Mahsulotlar bemalol qo'yib saqlasangiz bo'laveradi. Общий 1, 2, 3, 4 ta polkali bo'ladi. Tepa past qilib qilsangiz bo'laveradi. Past morosilka bo'ladi. Morosilkalari ham ancha chuqur. Qo'l bemalol yarim metrga to'ladi. Litri ham ancha katta. Bu xolodilnigimiz narxi 8.800.000 so'm. Bo'yi bularimizni bo'yi 1.85 ga yana 60 bo'ladi. Xo'p, kattaroq desangiz bo'yi 2 metrdan balandroq. Xo'p, mana 509 modeli, sensor tabloli bo'ladi. 260 kWh rasxod, 277 litr xolodilniy, 107 litr morosilniy bo'ladi. 36 desibel ovoz balandligi bo'ladi. Xo'p, bunimizni ichki ko'rinishlari. Yonboshda shunaqa 4 ta polkasi bor. Общий 1, 2 nolavoy zona, 1, 2, 3, 4 ta общий qo'yish uchun zonasi bo'ladi. Bo'yi ham balandroq, ichi ham chuqurroq. Pastda morosilka, 3 ta polkali. Buni ham Wi-Fi dan boshqarsangiz bo'laveradi. Bularimiz hammasiga 10 yil motoriga, 3 yil o'ziga aksiyali servisdan garantiya beriladi. Bunimiz narxi 9.400.000 so'm.